Xolodilnigimda qolib ketgan tvorogdan shunaqa mazali yumshoqqina pechenye tayyorladim. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Tvorog, tuxum, shakar, margarin yoki saryog'ni qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Un, razrihитель, vanilini solib yumshoqqina xamir qorib olamiz va tindirish uchun xolodilnikka 1 soatga olib qo'yamiz. 1 soatdan so'ng yupqa 2-3 mm qilib yoyib, oldin katta lentalarga kesib olamiz. So'ng shu lentamizni 3 bo'lakga shunaqa bo'lib olamiz. O'rtasidan shakar sepib, shunaqa qilib pechenyelarimizni o'rab chiqamiz va qizib turgan duxovkada 20-25 minut davomida pishirib olamiz. Xohishga ko'ra pudra sepishingiz mumkin. Shunaqangi yumshoqqina, mazali bo'ladi. Glavnisi tvorog uvol bo'lmadi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.